Zomin Ultrada bugun 21 kilometr yuguramiz. 1 kilometr. Olg'a, Natray! 2 kilometr, 3 kilometr. 4 kilometr o'tdik. Va вид qaranglar. Американский kanyon. 5 kilometr. 6 kilometr. 7 kilometr. Banana. Banana, banana. 8 kilometr. Bovurim, Nimaga? inson taqsimi? Mana shunaqa chiroyli manzarada yugurib, biz 9 kilometrni yugurib o'tdik. Давайте, давайте. 10 kilometr. Mana 21 ni qaytishi. Orqaga qaytamiz. 11 kilometr. 12 kilometr, kayfiyatlar a'lo. Olg'a deb qo'ying. Olg'a. Olg'a. 13 kilometr. Chiroyli tabiatni videoga olib to'ymayapman lekin. 14 kilometr. 15 kilometr o'tdik. 16 kilometr. 17 kilometr. Oh, bas. Suv. 18 kilometr. Salgina yuguraman desam ham pulsim oshib ketib qolyapti. 19 kilometr. Naytran, olg'a! Naytranni уже hamma his qilibdi. Давай, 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 jigar, ketdi, ketdi. Shohrux mana 50 kilometr bosib o'tayotgan. 20 kilometr, 1 kilometr qoldi. 49 kilometr, 1 kilometr qoldi. Давай, Shohrux, давай! 50, 50 kilometr bosdilar. Молодец! Rahmat. 21. Naytran yengdi, bayram 3-o'rin. Tabriklaymiz! Zomin Ultrani medali.